Salom do'stlar, sizlar bilan yana Royal Play. Bo'lmasam bugungi challenge'imiz bor. Biz bu challengedan o'tishimiz kerak. Xullas, har bir bloklarni hammasini emas, lekin ba'zilarini ustidan sakrab tirik qolamizmi, yo'qmi, shuni bilish uchun sinov qilamiz. Давай bo'lmasam. Birinchi blokimiz slime blok. Ko'rib turganlaringdek hozir sakrayman. Qani. Hop. Ye. Jon ketmadi вообще. Bo'lmasam bu slime blok nima desak? To'g'ri. Xullas, o'tdik bunisidan. Bo'lmasam, ikkinchi blokimiz asal. Qani bo'lmasam, let's go. Bum. Oh, bu bo'lmas ekan, bo'lmas ekan. E. Xullas, uchinchi blokka o'tamiz. Bu endi asalning uyi, arining uyi. Qani bo'lmasam, bum. Bu bo'lmas ekan. Bo'ldi. Endigi blokimiz bu somon. Qani bo'lmasam, go. Bum. Bu yaxshi ekan har manondan har holda. Bo'lmasam suvga o'tamiz endi. Mana suv, ko'rib turganlaringdek, bo'lmasam jonimiz ketmaydi. Просто endi eksperimentda. Bum. Buni hamma biladi. Bo'lmasam endi lavaga sakraymiz, tirik qolarmikanmiz? Xo'p do'stlar, mana lava, bo'lmasam let's go. Bum. Oh my gosh. Endigi bizning eksperimentimiz ip, o'rgimchakning to'ri. Hozir bu yerdan ko'rinmayapti. Pastga tushganimizni ko'rib olasizlar. Qani, go. Mana. Jon ketar ekan. Lekin bundan chiqib bo'lmaydi. Chiqib bo'lmaydi. Xullas. Xayr do'stlar, xayr. Haligi nima, bir bola верстак im videosi ertaga yoki indinga chiqadi. Obuna va like bosish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Royal Play bo'ldi.